fezo. Yana boşun tekan ge video. Nega dur kim durur kafi yapıyor. Anıq bilaman kafi yatın boladı su. Videonu toxtatma sen oxur geçe ko. Salut, salut, salut akala. Konda iseler, selamet misiler. İstediği ne zaman mı, hamasa gireceğim mi? Hoş akala, bugün rolümüzde sizler bilen bir gelikte Closing... Neydi bunun namı? Hulles Closing Store Simulator oyununu oynadık. Ben zekalım da Moluşka hareket kılamız. O kele her doyum gidik. Videonun boşluştan oldun parça mu problemelerini esimizden çıkaramız ve videonu tam o şakalıp ben zekalım da molamız dostlar. Akalar, upgrade do'konda nafaqat kompyuterlar, balki PlayStation 5, PlayStation 5 Slim, bundan tashqari original gamepadlar, PlayStation'ning original naushiklari, ikki xil rangda, gamepadlar uchun simsiz zaryadka, xohlasanglar VR garnituralarni ham chotki narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Bilseyle bilersiler. Karıcı. Karıcı, oldingi sefer. Esile de bu se. Bana yenge anı ulanı oldik. Yana bir tane oldik. Çoke koy, çoke koy vay. Hop, bunge kiramız. Zapas ve yenge kimle çıktı? Mamını karayla, itibar biriyle. Mam biyam yenge. Utverdit. İyi kanakka bunu. Yo yo tohta tohta tohta. Ma bitti. Bulardan o op çıkışımız gereği. Bunu Dabavit Karzino. Bundan hem Dabavit Karzino. İyi bundan hem Dabavit Karzino. Hop. Şimdi karayla. Bizege. Kere. Şunu yapsam. Ne malı hayata kediseyle. Mamından kere. Bundan iki de kere. Doğru mu? Zakas kuvardık. Bana rainbow yok geledi. Hop. Başı mıydı? Ha şu. Tak bunu bana şu joy'ye açalımız. Uyuyor bir okudan. Karab. Aha bana. Tırs. Vay! Bunu bunday. Aa buldu buldu. Teskari urup koyup mamma. Uzur akala. I'm sorry. Tırs. Ana çıraylı bop durdu. Şimdi bunu yam. Bunu yam yanıya koyamız. Открой коробку. Hop. Vay yana şu. Hop. Bunu yana yanıya. Ajoyib, beautiful. Xo'p, endigi navbat. Kiyimlarni hammasini olamiz. Kiyim hamminga osamiz. Bunga 5 ta sig'arkan. Voy, kichkina ekanda bu, ha? Ha, loy, loy, loy akala. Bu kichkina ekan. Mayli, ketdik. Tak, buni ham ashetga osamiz. Bunga boshqa sig'maydim, ha? Yo'q. Ha, appa biyingi. Mayli, buni joyga qo'yib turamiz. 303 dollar pul bor. 303 dollar akala. Mana menga bitta ishton kiygizib qo'yamiz, kerak bo'ladi. Qolganini mana menga bundan ham bitta kerak, futbolka. Bratga kiygizib qo'yamiz. Normalni bo'ladi. Keyingi masala. Ya joyiga nega yeni bosaveraman mana? Xo'p, optovik, mebel. Mana bu nega bu narigiga qaraganda qimmat, ha? Mana bu 100, lekin ko'proq sig'adi. Chiroyliroq bo'lgani uchunmi menimcha? Bo'lishi mumkin. Xo'p, mana bundan ham bitta kerak bizga. Mashitga qo'yamiz. Keyin qolgan narsalarni joy-joyiga qo'yib solib, ana o'qib qo'yamiz betga. Tak, bunu bu tomonga. Opa, ana.
Хорош. Хорош. Vay, mashinani olishim kerak ekanda o'zi. Xo'p, ketdik. Keyingi kun. Narsalarni oldik, yangi-yangi tovarlarni soldik, akalar. Keyingi navbat keldi, ochildik. Ochildimi? Open, closet bo'ldi, endi ochildi. Xo'p, ko'ylaklar ozroq qolgan. Mana bu futbolkalar bor, yetadi. Bu ham ikki qator, mana bu ham. Mana bu narsa nima? Shunga tushunmadim men. Kim ot yerga tashab qo'yganini qaraylar, ha, eshaklar. Assalomu alaykum, brat. Yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Yangi tovarlarimiz keldi. Yangi futbolkalar mana, Murskoy futbolkalar. Bu yoqda mana jemperlar bor. Bu yoq tarafda anu ham bor mana. Shortilar ham bor, shorti. Mana, mana bundan ko'ring mana shunda. Zo'r narsa. Sog'lar aka, yaxshimisiz, brat? Olinglar, olinglar. Zo'r germanskiy, brat, germanskiy, nemislarniki. Salovlik opa, yaxshimisiz? Pochchamgami? Bemalol, mana bundan ham bitta oling, mana ishtondan ham oling. Zo'r bo'ladi. Zo'r yarashadi. Anu, katga ketdi bu. Bas, suv sapak, sassi. Kiyib ko'rib, yoqmasa o'sha joyiga yetib ketaveradi bular. Hop. Ketdi. Хорош, $200 есть уже. Женщина, футболка, этот продукт недоступен. Нема? Нема дейде? Женщина, эта футболка недоступен. Нема дегану? Ту, нахларн, чекам мадам, мана. Нахларн, куям мадам, запас. Xo'p. Bula utvirdit qilinganmi? Qilingan. Man bu ham bo'ldi. Voy. Mana bu narsa ham bo'lmadi bizda. Qani u? Voy, pastda ekan bu. Pastda ekan akalar, ko'rmay qopman. Futbolkadan ham qolmabdi. Mamani joy-joyiga qo'yib olishimiz kerak. Xo'rosh. Xo'rosh. Bu kakka, endi kakka qo'yaman buni. Xo'rosh. Bitta futbolka uchun shu gal, tushunchami? Xo'rosh. Так, keyingi masala. Ano, Murskoy futbolkadan bir pochka. O'zi hammasidan bir pochka, bir pochka o'vurish kerak, ana. Bundan olindi, mamindan bitta, mamindan bitta, mamindan ham bitta, mamindan bitta. Mamindan ham bitta. Mamindan yana bitta. 1112. Hozir bular sotib olsin nimadir? Sotib olgandan keyin pulimiz yetarlicha bo'ladi. $1112 bo'ladi. O'shanga qolgan mayda-chuyda narsalarni olsak bo'ladi akala. Hozir keling, keling, keling. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Yoqdimi bitta magazinimiz? Endi kichikroq bo'lsa ham hozir boshlanishiga shunaqa bo'lib turibdi, lekin xudo xolasa yana kengaytirish niyatidamiz. Mana kengaytiryapmiz. Voy, yana $2. $2 ha. Qani davay. Olinglar tez-tez. Hozir. Hop, keldi-yu. Xo'rush. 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 Sassala. Hop, buni skatga edi. Buni shu yoqqa, hamma shu yoqqa. Xo'rush. Так. Buni joy-joyiga qo'yamiz. Bu yerda yo'qmi hech narsa? Bu mashinada turib turadi, chunki narsa bor ekan. Voy-voy. Yubkani katkaydi, mana bu yoqqa. Mana bu yoqqa.
Bu yan bir hakka. Haroş. Bunu yan joyga maşı çekkeyi koyup duramız ekele. Kogelleri. Yükke. Haroş. Haroş. Kogelini Mahmet git durup duradı. Zapasta, zapasta ekele. Sağolaküm. Muşina eti produk ne dastup. Cinde mi bu la? Op geldi mi? Bu la kurmuyor kola, hadi daha kere. Kurmuyor kola. Elhamdülillah. Sağ ol oğlum, diğerle gel Ahmet. Tak, yenge masala. Şortiyle, kayıt kattaydı. Ama bir adı. Elhamdülillah, elhamdülillah. Şortiyle bir dakika osayım ha. Yok, futbol keturadı. Yok, uyuyordu, futbol kelen koyamız. Bana kakras. Kakras. Haroş. Uta güzel. Bana bu tarafa hem futbolge koysayı bol edelim. Hop. Naçat novi diyendi. Tok tep dur. Ben karzen tola oley. Boldu. Arından toladık. Anon toladık. Şimdi. Dıma yetme yaptı. Dıma kem. Tak haması normal. Doğru mu? Koylagen var. Koylagen ucu iki tane olur. Benimce havası normal ne? Kiti yaptı. Ne vazmozdu naki produkt. İki de nedovolni bizeden klient var. Zarar yok. Doğru düşünedi. Hop. Bir olada havası normal ne mi? Normal ne. Lekin bir iki de loyla var. Yiğit kip kuradı. Yokmasa oşu join oziga taşap ketardı. Bu nito da. 15-chi urving kerak. Bizada 4, 4-chi urving qani. Menejer magazina. Oblast. Ha, bu magazinni kattaroq qilish mumkin. Ha. A, tushundim. Lekin oldin optik mana bu narsalarni ana qilishimiz kerak-da, sotishda davom ettirishimiz kerak. Design. Bu narsalarni oldik, hammasidan bor. Bu nima? Spetsialni dizayn 7-chi urvinda. Manda hali 7 bo'lmadi. Manda hali biroz vaqt bor. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Keling opa. O'nanib ketay. Yorishyapti lekin, maladiz. Men bu tarafga ham amnaka bratlardan qo'yib tashayman, ha? Qo'ysak bo'ladi, lekin undan ko'ra tovar olib kelganimiz yaxshi akala. Çünkü bratla şunca narsanı anu join'i egallab turadi anuni qaranglar. U yerga ham ikkita shkop sig'adi-da mana aka anu narsasi osib qo'yadigan joy sig'adi-da ikkita. Mayli, necha hozir ko'ramiz. Rahmat, salomat bo'ling. Tak, bu anuvi, bu munuvi. Yubka ketdimi? Yubka ketyaptimi? Yubka ketyapti, yaxshi. Mamını yap, joy-joyga sop koyamız. Kelin Murat. Ana. Hop, keyingi masala. Hop. Ol havasını. Buldum. Bir yada yok mu? Bir yada yok. Ben de koyanım aşırı türüp tursun. Çıra öyle bop duradı. Futbolke komattı. Futbolke komattı akela. Futbolka, davay reski. Futbolkadan zakaz qildik. Yaxshi tez ishlar ekan akalar. Dastavkasiga gap bo'lishi mumkin emas. Joyida i tez ishlar ekan. Zo'r. Tak, xarosh. Bu yoqga ham. Ajoyib. Ajoyib. Mashaka. Klient keldimi? Norozi bo'lmasligi kerak-da. Anu net takovi tovar degan yozuv chiqmasligi kerak. Bula jinni yo'q, bula aytib ketaveradi-da. Oy, bu yerda ham bor. Bu yerda ham bor, ko'ylaklar, yesi uchun. Mana shu tarix ko'ylaklardan ham bitta pochka olib qo'yishimiz kerak. $200 ekan, ey. $200dan yaxshi lekin. Tak, sonik. Xarosh. Mana shunaqa bo'lmaydimi, klient degan yorib tashab oladi-da. Xo'p, keyingi masala. Buni ham mana shu bashetga hammasini kod qo'yamiz. Zo'r.
Zor yapıyor. Lekin mama narsa nega ketmayapti? Nega ketmayapti? Rashidga yana bitta kiyim osadigan, kiyim yuladigan qo'yib qo'yishim kerak. Akala, chuta. Anu narsa mama mayka bor-ku? O'sha mayka ketmayapti. Maykadan ham ko'proq sotishimiz kerak, iloji boricha. To'g'ri, o'shandan anu undan mebeldan bitta qo'yaman. Brendi, bu nima? Rubashki futbolka, buni oldimmi? Zaključit izdelka. Buni qilib oldim. Mamandan bitta olamiz. Kichkinasida. Soliku, xush kelibsiz. Ming bor uzr kuttirganim uchun opa. Xarosh. Qani bratni ham. Bitta yubka oldimmi? A? Yubka olgandek bo'ldi. Xo'p, endi ochamiz buni. Mana bu tarafga. Xarosh. Endi yana bitta. Buni ustiga qo'yib qo'yamiz joyiga. Ajoyib bo'ladi. Tak, keyin yubka olishimiz kerak. Ko'ylak bor, futbolka kerak. Futbolka ham opa. Xo'p, yubka, mini yubka, mana bundan i futbolkadan akala. Futbolka ham juda ham yaxshi ketar ekan, juda. Mana bu 7-o'rinda ochiladi, deyapti. Buni zelka qilganmiz, u adashmasam, to'g'rimi? 8-o'rinda yana qanaqadir do'kon bilan zelka qilsak bo'ladi. 8-o'rinda, hozir 5-miz akala. Xarosh. Tak, buni bu yoqqa ilamiz. Qolganini mana bu yerga ilamiz. Qolganini mana shu yerda qo'yib turamiz. Klient kelishi bilan, masalan, bo'shab qolsa, ketidan olib chiqib sotaveramiz akalar. Tak, bu normalmi? Rubashka ham bo'ladi, bular ham normal. Bo'ladi akalar. Qani? Keyingi kun. 0 uji, невозможно найти продукты 0. Mana mashin narsani, mashin narsani vashi ani o'kmasligimiz kerak. Tushunyapsizlarmi? Klient keldimi? Tirs olib ketish kerak narsa. Open, ochiq. Tak, shorty bormidi? Shortyga qani buni? Shorty faqat mashinda sotilyapti. Buni voy, mana bu tarafni bo'shatib, bittasiga shorty qilishimiz kerak-da. Chunki bitta shortik, bitta anovi. Qarochi bo'shatish kerak mana buni. Shortikning bittasini mana shu yerga osardik-da, akalar. Bu yerda nima otib yotibdi? Voy, zang'ari. Tashab qo'yishini qaranglar bu eshaklarni. Shunaqa ham bo'ladimi? Ey, yoqmadimi? Baraka top ko'r, joyiga olib borib qo'y, osib qo'y, chiroyli qilib. Nima qilasan? Anaq qilib. Xarosh mana. Klient yaxshi. Tak, qarz kursdan to'lab qo'yamiz. Obligatoriy keling, salovlik. Nimalar oldingiz? Opa, yordingizdagi. 125 dollar. Har bitta klientdan zo'r ketyapti, lekin zo'r vashi. Kelinglar, oy, kelib qolinglar. Dang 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 dang. Dang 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 dang. Why become so why am I so fit? I become fat. Mana mash taraf bo'shasa, xudo xolasi 3ta qoldi. Brat, mashinadan olib keting, mashinadan mash bo'shasa, mana bu shortilarni o'sha yerga osamanda. Nega bundan? Nega mamindan olmading, ha, eshak? Ko'zingga barmog'im tikib olardim, u bo'lmaydi-da, hozir qaraydi. Yechib tashab ketadi, ko'raylar. O yoqmaydi-da, mashinga otib urib ketadi. Mashin joylari bo'lmaydi-da buni. Yo, toza akala. Ya, endi gohida shunaqa bo'ladi-da, har doim emas. Nima? O'chitdi trubada. Xarosh, 1933 dollar. Ajoyib. Ketyapti. Assalomu alaykum, xola, qormang. Tak. Bu joylar to'la. Futbolkachi.
Futbol keyen. Tola. Hop. Yana bitti. Bitti. Oy. Yengi uzun anonuna op koyuş gereği yana akala. Koma yaptı bunda. Yana bitti blok. O vardık. Op koyup onu yam reski. Bir taraf ki. Tak sen oyunda turgin de. Sen yah kegin. Harroş. Toldu mu? Ha toldu. Bitti bilen toldu akele. Zor. Zor. Mehmet de kuyley. Darro kattan geldi bu la. Tak kuyley kere. Kuyley denen bitti blok. O varsımız kere. Bu yan koma yaptı ucu. Tükadı ucu. Kore yapsın ha. Ha narik zikke de bor iken. Lekin barb niço. Niço niço. Sotladı akele. Sotladı. Bana. Koyganını. Joyge koyup dur. Bitti işçi ovasek. Dokalese. İşçige azra bor hala. Dokalese. Azra bor. Mamını. Joyge asıp koy. Hop. Bu. Shortik. Shortik var mıdır? Shortik yok. Vay. Kim atıp gitti onu? Shorty ki mini yüpke kere bize ge. Mini yüpke hem koma yaptı. Anı ortadaki rubaşke denem akele. Rubaşke denem op koyuşumuz kere. Rubaşke hem yaş keten. Haroş. Altıncı uruyum bulduk akele. Altı. Cüdeyem zor. Zor bar yapmış. Prosta maçı var işte devam et. Vay vuu. Bütün otobobon gizge aldın giz mi deyim ana? Tak karayla. Mamından bitti. Mamından bitti. Yana nima? Shortik, shortik yok. Shorti yok. Tak. Odzovik. Bo'ldi. Shortik, shortikdan ham bitta olamiz. Keyin yaxshilab qaraylar, akalar. Nima yok? Nima yok? Mamini. Xo'p, joyiga qo'yamiz. Xo'p. Rubashka, rubashka. Shortik. Jemper. Jemperdan ham bitta osib qo'ydim. Tak, hammasi bora. Rubashka, shortik, jemper. Jemperimiz bor. Bo'ldi, yubkalar ham keldi, xudo xolasa. Hozir buni ham joylaymiz joyiga. Ajoyib. Bittasi ana unda qoldi ham mana. Ana qo'yildi. Zo'r. Mana jemperni qaysidir eshak olganda bitta kiyib tashab ketgan. Ko'ryapsizlar-a? Mana shu joylari nitoda. Oy inson, kiydingmi? Nima qilasan? Uni tashab ketib, ha? Joyga qo'yib ket. A kimdir senga bir nima deyaptimi? Yo'q. O'shancha oldi joyga qo'yib ketsang bo'ladi-ku, hajir. Yo'q, buni otib ketadi. Xo'p, mamani. Xarosh. Nima? Nima yana? A, futbolka. Futbolkamiz bormidi? Bor edi. Futbolka bor, xohlasa. Ajoyib. Ajoyib. Men qolganini Mavetga qo'ydim. Zo'r. Zor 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 akala. 2398 dollar pulam yig'dik. Uji pullar yig'ilyapti, ko'ryapsizlar, ha? Zor ekan, mana shu joylari zo'r. Ana boshqa o'yinlarga o'xshab birma birga bir to'g'ri kelmaydi-da, tushunyapsizlar? Ana pul qolmasdi-yu boshqa o'yinlarda. A bunda unaqa emas, bunda yaxshi. Xo'p, ketyapti, open. Ochildik. Keling opa, assalomu alaykum. Keling. Xo'p. Bu yerda hammasi joyida. Mana bu taraflarni ham to'ldirishimiz kerak-da. Bunga qanaqa mebellar bormi-ekan? Strap, anu nimalarni to'lab qo'yaylik. Hop, optovik. Jensina, fufayka, brюки. Mushina rubashka deydi. Bu qanaqa narsa bu?
Bunu ona gelmedim ben. Ay yok omet ben. Aa. Cellat bunu omet ben bana gele. Vay ahmak. Ne bil. Maminden bitti. Yine bitti. İyi bitti. Üçte anasını yersin. Gittik. Salak. Gittik gittik gittik. Geldi hanım. Hop bunu bir rakı koyalımız. Harroş. Reski koyvalış gerek. Klient geldi, klient geldi. Anu yakımsız uji kıdırışı başladı anu. Ozu haza ap geldim ey, cayge koyval ey. Darrov. Vahime kılıp, nige yok kiyim, u yok, bu yok. A tohtap dur, insan hazı geldi ki. Harroş. Vahşilerseden zor yok iken doğru. Riski hamasi ki tolk duradı da. Bitti tavar hop geldiyiz. Osup koyarız. Unta mı? Unta. Ooo. Bu kak anularam geldi ana. Zor. Köyleylerini oval. Cahaya geçse oval. Ben yokum üstüne taşap gitkendi karayla. Şu yaşı mıydın da? Yaşı mı şu? Tak. Ştanını cayge koyduk. Bunu yem cayge koyduk. Yüpke. Yüpkeni yem Ahmet bir koyamız. Futbolke komad. Futbolke. Test test test. Хорош. Давай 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 брат. Давай. Молодец. Тезкор. Ishlashiga gap yo'q bular. Bularning ishlashiga gap yo'q. Bular yaxshi ishlayapti. Juda tez ishlayapti. Asosiysi. Хорош. Майка ham ketishni boshladi, ko'ryapsizlar. Майка ham juda ham zo'r ketyapti. Bitta майкадан ham ovalishimiz kerak. Hoz kun tugaydi, xudo xolasa. Tugagandan keyin hammasini yana bir qator ko'rib chiqamizda. Olishni ana polni to'ldiramiz, qarayuz, tovarlar bilan. Shortik qolmadi. Ha, u yoqda bor, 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 bo'ldi, bo'ldi. Bu yoqda bor ekan. Shortiklarimiz ham bor. 2799 dollar, 3000 dollar bo'lyapti, akalar. Xarosh. Juda zo'r. Bizga shortik kerak, mayka kerak. Ana kichkina mayka borki, jenski, o'shadan kerak. Keyin nima kerak? Futbolka olsak bo'ladi. Futbolka yana bir pochka futbolka olib qo'yamiz. Futbolka ham tez ketadi, juda ham tez ketadigan narsa kerak. Xarosh. Kelaman. Voy, ana ularning narxini qo'ymabman. Zapas. Hop. 50 dollardan sotamiz. Mamini 62'den sotamiz. Mamini 37'den. Mamini 62'den. Bu ham 37. Mamini 50. Normali. Manimcha bo'ldi, ha? To'g'rim. Buni ham qo'ydigan narxini. Salolik. Chotki, chotki. Tak. Shorti, key mamnaka ana kichkina mayka. Shorti qani? Katta u. A, mana. Shortidan bitta, kichkina maykadan bitta. Yana bir qator ko'rib chiqamiz. Jemperchi. Jemper mana. Yana bitta jemper aytib o'rsagan bo'ladi. A, mayka. Futbolka bor ekan u hali. Ha, futbolka. Manimcha yetadi. Futbolka shart emas akalar. Xo'p, mana bu mayka, bitta shortik.
Bula joydan shim. Amnaka rubashka ham kerak. Imin yubka. Tak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ming bor uzr akala. Sog' bo'laydiganlarga rahmat. Bo'ldi. Go'l ketdik. Avoldim. 3000 dan ortiq pul bor edi. Hozir mana mashincha qoldi. Men bu maykani ham hozir joyga to'ldirib qo'yamiz Mahmedga. Ajoyib, ajoyib. Tovarlar qanchalik to'la bo'lsa, sotilishi ham shunchalik yaxshi bo'ladi akalar. Mana ketyapti, ajoyib. Buni ham mashinaga chekkaga qo'yib qo'yamiz. Bir chekkada turadi. Tak, buni ham olamiz. Qani edi u? Ah, mana Mahmed. Qolganini betga qo'yamiz. Ajoyib. Keyingi masala, mana bu rubashka. Bu rubashka ham ketyapti. Zo'r. Men o'ylamadim to'g'risi. Ketadi. Nega endi qayta ke deyapsizlar? Endi bilmayman akalar. Klient kamni bo'yladim-da. Tak, xarosh. Qolganini Mahmedga qo'yib turamiz. Tak, nima yana. Necha niroqlab ketding? Yana sog'indim yana. Ketdik. 2ta minus. Bu boya anu biz kontrakt qildik ular bilan. Qilgandan keyin reski olishni boshlash kerak-da. O'sha paytda so'rashni boshlaydi klientlar. O'sha 2tasi anu qilib qo'yganda endi nedovolni bo'lib qo'ygan. Men bildim ha. Shunga tushunmadim nima u. Xo'p, qarzdan to'laymiz. Siray taman armonga, gul tutaman hijronga, terim olaman osmonga. Yana sog'indim yana. Bu nima? Spesialni dizayn. A, 7-chi urvinda biz 6-miz u. Tushundim, stand. Stent degani, a bo'ldi shuni. Voy. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Futbolka bormi? Bor, mana Mahmedda bor bitta. Joyga qo'yib qo'yamiz, ilib qo'yamiz. Yaxshi tovarlar bilan to'layapti hamma joyimiz. Mahmedga ham bitta kichkinasidan, lamindan 2ta sig'adi mashinaga. 2ta sig'dirsak bo'ladi, sig'diramiz ham akalar. Xudo xolasa. Mana opa ham kelyapti. 75 dollar. 2ta narsa olyapti, 75 dollar. Ko'ryapsizlar. Zo'r. Xo'p, bular ham ketyapti tasovkalar. Ajoyib. 7-chi urinni ag'daramiz, xudo xolasa bugun. Xo'p. 2900 xarrosh. Shim ketyaptimi? Ketyapti. Sekin-sekin ketyapti akalar. Hammani osib qo'yamiz. Tak. Bu yerda ham hammasi joyida, xudoga shukr. Ko'ylak kerak, mamnaka. Mamni ko'ylakda bitta olishimiz kerak mashinadan. Elegant so degandan. Olamiz. Xarosh. Bo'ldi. Qolgani mana bu yerda turadi. Xarosh, ajoyib. 7-chi uringa jichcha qoldik. Kelinglar, olinglar, to'xtamanglar, vashshi. Futbolka akalar, bitta futbolka ham kerak ekan. Boya nega qaramadim shunga man? Bratlar zo'r ishlar ekan, lekin gap yo'q lekin. Zakaz berasiz, berishingiz bilan kelar ekan bu. Zo'r, menga yoqdi. Buni joyiga qo'y. Krupni klientlar, krupni. Xarosh, 3000 dollar. Ajoyib. 7-chi uringa jichcha qoldik, davay. Kelinglar, opalar. Xarosh. Keyin bu yerni kattalashtirsa ham bo'ladi-da, lekin hozircha
Bunga bizda anovi yo'q. Chunki bu taraf ham bor-da. Mana bu tarafga ham bir to'da kiyimlar, keyin mana bu chekkaga ham bitta bir to'da narsalarni anov qilsa bo'ladi. Mana bundan bittani mana shu yerga qo'yib yuboramiz akalar, kattasidan. E, Mahmetga ham bitta katta qo'ysak ham bo'ladi lekin. Ha, qo'ysa bo'ladi konkret. O'shandan qo'yib yuboramiz yo'q. Kattadan-da, kichikdan emas. Eshik xalaqit bermasmikan, ha? Ko'ramiz, короче, zakaz beramiz. Agar betga bo'lmasa, mana mana bu chekkiga qo'yib yuborsak ham bo'ladi akalar. Chunki o, u yoqda eshik bor-ku. O'sha eshiksan loy, o'sa 7-chi urving, xarrosh. Klientlar yaxshi, juda ham yaxshi. Tak, mana bu ko'ylakdan oz qopdi, 3ta qopdi. Hozir olishimiz kerak uni ham. Chunki bu bularni bilasizlar, kelib oladi-da, agar qolmagan bo'lsa nolib yuraveradi. Xarrosh. Bularni olmasligi kerak, olmasligi kerak. Xarrosh. Joyida, vaqtida tirskildik bo'ldi. Qiziq, menga qiziq bo'lyapti. Agar men ishchi olsam, ishchi olganimdan keyin o'sha ishchi tovarlarni ham o'zi joy-joyiga qo'yarmikan, ha? Nima deb o'ylaysizlar, akalar? Yo, qo'ymasmikan? Qo'yishi ham mumkin, qo'ymasligi ham mumkin. Yana bilmadim. Ko'rish kerak, ko'rish kerak. Yubka qolmagan. 7-chi urving bo'ldik. Hozir ko'ramiz. 7-chi urvingda bizga nimalar ochilar ekan, o'shani ko'rib olishimiz kerak. Xo'p, shim bor, futbolka. Yana bitta yoki ha, bitta yetadi. Bitta bilan to'ladi bu yer. To'ldi, xarosh. Xo'p, mamindan qolmadi akalar, shortik qolmadi. Kichkina shortik qolmadi. Ajoyib. Так, qani edi? Mamindan bitta olamiz. Ikkita shart emas, bitta yetadi. Так, keyin yana. Mamnaka jemperdan ham kerak bo'ladi bizga. Bu ham yaxshi ketadi. Juda ham yaxshi ketadi. 4200 dollar bor pul. Xo'p. Men bu maykadan ham bitta. Akalar, tovarlar olib qo'ygan tovarlarimiz mobodo Mametga sig'may qolsa chekkada turaveradi. U ketmay qolib, anov kimaydi, sotiladi, hammasi sotiladi. Xo'p. Futbolka bitta bor, bu yoqda ham bor. Men bu jemperdan ham aytdik-a, adashmasam. Yo, aytmadikmi? Aytdik manimcha. Hozir ko'ramiz yana bir qator. Ajoyib. Yaxshi tomoni, masalan, vaqt tugadi, to'g'rimi? Hozir ko'ryapsizlar. Следующий день, keyingi kunga o'tish kerak, deyapti. O'sha payti ham bemalol narsa zakaz qilsa bo'lar ekan akalar. Mana shu joylari menga yoqdi. Zo'r. Tak. Keyingisi, mana shortimidi? Ha, yo'q, mayka. Maykani ham mana shu yerga qo'yamiz mana, ko'paytirib. Ana. Zo'r. Xudo xolasa, bu ham ketadi. 7-chi urving bo'ldik. 7-chi urvingda nimalar ochilishini ko'rib olishimiz kerak. Sizlar bilan birgalikda hozir ko'rib chiqamiz albatta. Tak. Mamnaka ko'ylak kerak. Ko'ylakdan zapasda bor, lekin bu tarafda yo'q. Mayli, necho? Necho bu turaversin? Tak, bular ham yetarlicha, futbolkalar u yoqda bor. Endi kelinglar. Menejer magazini. 5ga 5 joyni yana kattalashtirsak bo'ladi, Mamet. U hozircha shart emas bizga kattalashtirish akalar. Chunki o'zimizni do'konni o'zi yetadi hozircha. Keyin sotrudniki. Mamunga neaktivni nail. 15-chi urving kerak ishchi uchun. Xo'p, zapas bo'lmas. Optavik Mametdami deb. 8-chi urving kerak. Yangi brend olishimiz uchun 8-chi urving kerak bizga. Spetsialni dizayn, mamidimi? Yo'g'i. Aaa, vay, tushundim. Rangini qarab qilamiz.
Sarıq qılamız ha gələ. Məngə sarıq yox adı. Cüdəyəm də. Oo. Yarım sarıq, yarım qara boladı mı? Ya, bu mıydı? Pol nisab sarıq qılamız. Xarroş. Ana. Nakley kəla bu mu? Xarxır. Vay, bu özümüz brendi oyunu bulu. Legend. Legenda deydi. Fezotdu diyorsa gerek. Fölkanı. F. E. Zıkanı. Z. A. Bu A mı bu? Nol mu? A, bana A. O T Xaruş Çökkiye Vay Orkası yap boru kere bunu Fezo attıp koyduk en önü kareyle Orkası gel legend dübüyozamız ya Ayy Yok kare legend Bunu kattalaştırış ilacı yok mu ha? Aa, razmir bor ekan. Yana katta. Kale. Yo, oldiga yopishtirayman ha, legendni. Voy. Kichiroq, sal kichiklashtiramiz. Opa! Xarroş, ota güzel. Super. Super kılavuz. Mana balık. Mana. Al. Al. Mana. Kupit, xarroş. Tabayit karzino. Xarroş, akele. Tak. Mamından. Bitta yoki ikkita mi? Bitta bo'lar, bitta bo'lar. Kupi ketdik. Keldi, keldi, keldi. Bu yo'q, keldi aqli. Xarroş, buni mashitga sig'adimi? Sig'adi. Xudo xolasa sig'adi, albatta sig'adi. Zo'r. Yesicha aqli futbol kela bor endi. Ana. Mana. Ana. Fezot futbolkalari. Vaqat. Xo'p, narxini belgilashimiz kerak buni. Xo'p, bu yerda edi, zapasda. Pastga tushamiz. 20 dollar rasxod qilganmiz. 30 dollarga qo'ysak bo'ladi. Rekomenduymi Rini Sisena? 30 emas, 50 dollarga. Tirs. Xarosh. Ajoyib. Ajoyib. Tak, hamma narsa to'ldimi? Yaxshilab yana bir qator qarab chiqishimiz kerak. Obязательно. Mana bu nima qilib turibdi bu yerda. Bug ekan bu o'yinni bugi, kichkina bug. Voy. Futbol kerak qaraylar. Fazet, Fazot, Legend, Super. Orqada Super degan yozuv bor. Tak, yubkalarimiz, hamma narsamiz cho'kki ketdik. Keyingi kun. Yaxshi bo'lyapti, zo'r ketyapti. Ochiq ketdik. Bismillahir rahmonir rahim. Ketdik. Keling, brat keling, onanib tetay sizlar. Bu yoqda ham dim yomon narsalar keldi. Ha, futbolkani qarang. Futbolkani qarang, turishini qarang, turishini. Yarki, sariq rang, menga yoqadigan rang. Ey, agarchi yo'q, xudo xolasa men niyatim bor. Niyatim bor, konkret niyatim bor. Ya'ni sariq rangli mashina olaman, xudo xolasa. Nasib hamma narsam zo'r bo'lib ketgandan keyin sariq rang. Ataka taksi deb o'ylashadi desanglar, o'ylasa o'ylayversin onasini desa. Menga yoqad sariq rang. Turishini qaranglar, jonivorni. Mana buni qaranglar. Yarki, i odamning kayfiyatini ko'taradi-da bu rang. Masalan, nastroyingiz, kayfiyatingiz bo'lmay, mamlakat sonni bo'lib tursangiz,
o'sha payt sariq rang ko'rsangiz, konkretni yuzingiz ham ochilib ketadi, zo'r bo'lib ketadi. Sariq zo'r rang. Sariq yarki i odamni kayfiyatini ko'taradigan rangda jonivor. Assalomu alaykum. Ey, bizani anu legendary degan futbolkada olinglar, Fezot legend. Tarang tang tang tarang tang tang tarang tang tang tarang tang. Oh, olin, olin, olin brad, olin. Bitti olin, bitti olin. Xurush. Xurush oldu akana. Oldu bizi futbolkada. Uuu, futbolkada oldu. Yes. Xurush. Xurush akana. Voy canı var. Turşunu karayla bunu. Voy. Çıkık. Koyun. Opa haligi amal. Uz bilas. Yaxşı lekini zor anı okul yaptı lekin bula. Anori dana yu dana. Qadrli otayu ona. Mana buni joyiga qo'yib qo'yaylik akalar. Xarosh bo'ldi. Keling. Ajoyib. Ajoyib. Tak, futbolka ham kerak bizaga. Mana bu nima edi? A, bu mana bu narsadan. Bo'ldi, buni ham anov qilamiz. Bizi futbolka bitta sotildi. Bu katta gap akalar. Qayerdagi yo'q anu no name futbolkasi masalan endi. Bular uchun no name-mizda bular tanimaydi-yu bizlar. Tak, joyiga qamanas. Mana bu nima qilib turibdi bu yerda? Nima qilib turibdi? Sassalar kiyib ko'rding, yoqmadi, joyiga osib qo'y. Baraka top ko'r, otib ketadi joy hamma joyiga. Tak, optovik, mana bu narsadan futbolkadan kerak bizaga bitta. Futbolka, futbolka, futbolka akalar. Joyi bo'shab qolmasligi kerak akalar. Bo'shab qolmasligi kerak. Bular bilasizlar-ku, gapirib, gapirib ketadi yoqimsizlar. Xo'p. Joyiga qolganlari tirs. Mana nima? Voy, anu undan ham kerak ekan. Shu daraja yaxshi ketadi bu narsa, ha? Qoyil, qoyil. Qoyil. Xo'p. Ey, baraka topkurlar, kiyib ko'rganinglardan keyin agar yoqmasa joyiga solib ketinglar. Tashab ketmanglar. Odam mehnatini ozgina bo'lsa ham hurmat qilinglar. Avo, bularga ozgina mashinaga panetka berib turmasa akalar loyda bular. Hamma joy, bu nima? Nima edi bu? To'xtab tur hozir. Voy. Biza do'konni bo'yasak bo'lar ekan. Polni qarak qilamiz. Polni ham bir chiroyli qilib qo'ysak bo'ladi. Davay mashak qilamiz. Xarush. Mana. Chiroyli bo'lib turadi akalar. Aboy masu, lekin normal bo'lib turadi. Aboy bu yoqimsiz narsa. Kamu kaku bilmaymanu akalar, lekin menga aboy yoqmaydi. Aboy odamni siqib qo'yadi-da, siqib. Oo, mana. Oo. Chiroyli bo'lib turdi. Brat, uzr, uzr. Ozroq chidaysiz-a endi hozir. Xoz, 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 brat. Polni xonani eplida yo'q xolasa. Chiroyli bo'lib turadi qaytanga, voy. Qaraylar, qanaqa ajoyib bo'ldi. Xo'p.
Acayip. Cüde çıraylı oldu. Vay. Pul. Endi biraz pul ketdi, keti yaptı. Kore yapsalar. Lekin zato dizaynı çıraylı bulup duradı endi. Anu yokumsuz bu bir otmaydı. Ana. Mana balık akala. Ana. Kuzda ortam alada gayet ekedi yapsalar. Ya. Tak. Hala huzurasız. Vakti de sizge kara olmadık. Tak, yenge navbat. Bundan bitti ovalamız, joyga sovalamız. Bundan bitti ovalamız, joyga sovalamız. Xarosh. Keyingi navbat. Jemper bormidi bizada? Ha, bor. Jemper ham bor, xudoga shukr. Ajoyib. Qolgani o'sha yerda qolaversin. Klient kelgan paytda sotib olaram. Ey, futbolka. Ikkitalik joyi bor. Xarosh, ketdi. Mini yubka yo'q. Mini yubka, bor. Lekin yana olib qo'ysak ham bo'ladi, zarar tegmaydi akalar. Shim. Shim ham 3ta. Buni ham joylaymiz. Ajoyib. Futbolkamiz. 3ta sotdik bir kunda. Paka hozircha yetadi. Tak, buni saqlab qo'yib olamiz. Ko'rdinglar mana akalar, hozir mana do'konni bitta rasmga olsak. Qani? Fazliddin uchun. Chiqik! Chiqik! Xarroy. Ashaka. Akalar, menimcha bugunga yetadi. Albatta, agarda videomiz sizlarga yoqgan bo'lsa, laykchani bosinglar va kanalchalarga obuna bo'lib, videochamiz haqida o'z fikrlaringizni kommentariyachamizda yozib qoldirishni unutmang. Sizlar bilan har doimgidek Fezot kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat, joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr, do'stlar. Katta rahmat. Yo Fezot, hamma kontent faqat chechib, bu kanalni ko'rishadi.